Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Shimji brendimizdan yengili, ko'pchiligimiz bilgan 50 ВКД nasoslarimizni endi поплавка bilan mana. Uni ajratish uchun бирка sida mana oxirida F harfi bor. Juda sifatli narsa. Nasoslarimizdan sifatiga bo'lishi mumkin emas. Nasoslarimizni agar bilmaydigan odamlar bo'lsa, mana pichoqli 6 ta pichoq bo'ladi. 3 ta asosiy, 3 ta yordamchi, 3 ta asosiy yirik pichoq и 3 ta mayda yordamchi pichog'i. Juda ham joni baquvvat nasos. Narxlari bo'yicha ham bemalol boshqa raqobatchilarimiz bilan raqobat qilishga sifat taraflama ham, narx taraflama ham bemalol raqobat qilsak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yaxshi ishinglarga rivoj.